Assalomu alaykum, hurmatli ommaviy axborot vositalari va xodimlari va brifing ishtirokchilari. 2021-yil 1-chorakda axborot texnologiyalari va kommunikatsiyalari sohasida bir qator ishlar amalga oshirilganligini aytib o'tmoqchiman. Optik tolali aloqa liniyalarini qurish loyihasini amalga oshirish bo'yicha olib borilayotgan ishlarda 2020-yilda optik tolali tarmoqlarning umumiy uzunligi 68.6 ming kilometrni tashkil etgan bo'lsa, 2021-yil 1-chorakda 81.7 ming kilometrga yetkazdirildi. Joriy yil oxiriga qadar ushbu ko'rsatkichni 118.6 ming kilometrga yetkazdirish rejalashtirildi. Bugungi kunda 1 millionta internet tarmog'iga keng polosali ulanish portlari o'rnatilib, ularning umumiy soni 3 milliontaga yetkazdirildi. 2021-yilning oxiriga qadar portlarning soni 3.9 milliongacha yetkazilishi rejalashtirildi. Mazkur loyiha bo'yicha ishlarning asosiy qismi yakunlanganligi munosabati bilan 2021-yil 1-yanvardan transport kanallarini ijaraga berish xizmati joriy narxi 2 baravargacha arzonlashtirildi. 2020-yilda respublika bo'yicha 31.7 mingdan ortiq mobil aloqa baza stansiyalari mavjud bo'lgan bo'lsa, 2021-yilning 1-chorakida 945 ta baza stansiyalar ishga tushirilib, jami 32.68 mingdan ortiq mobil aloqa baza stansiyalari faoliyati ko'rsatmoqda. Bugungi kunda aholiga qulaylik yaratish maqsadida mobil internet xizmatlari narxlarini yanada arzonlashtirish ishlari olib borilmoqda. 2019-2020-yillarda operator va provayderlarga internet xizmatlari uchun tarif mavjud texnik quvvatlarini keskin oshirish hisobiga 2021-yil yanvarda operator va provayderlarga xalqaro paketli kommutatsiya markazi orqali taqdim etiladigan 1 megabit sekundiga tezlikdagi kanal narxi 2 baravarga arzonlashtirildi va hozirgi kunda ushbu xizmatning narxi 40 ming so'm deb belgilandi. Bu o'z navbatida operator va provayderlarning respublikamizning chekka hududlarida faoliyatini rivojlantirish uchun shart-sharoitlar yaratadi. 2021-yil may oyidan boshlab ushbu xizmatlarning joriy narxi yanada 30%ga arzonlashtirilish rejalashtirildi. Olib borilayotgan ushbu samarali ishlarni xalqaro portallar ham e'tirof etmoqda. Misol uchun, Britaniyaning Cable.co UK portali dunyodagi mobil internet narxlari to'g'risidagi ma'lumotlarni e'lon qiladi. Unga ko'ra, O'zbekiston 230 ta mamlakat orasida bu yil 2021-yilda 21-o'rinni egalladi. Bir yil davomida mamlakatimiz ko'rsatkichlarini 33 pog'onaga ko'tarib oldi. Ta'kidlab o'tish joizki, 2020-yil fevral oyidagi holatda aynan shu sayt tomonidan O'zbekistonda mobil internet narxi arzonligi bo'yicha ro'yxatda O'zbekiston 54-o'rinda egallaganini ko'rsatgan edi. Ushbu resursning ma'lumotlari o'ziga xos metodologiya asosida shakllantiriladi. Davlatlardagi barcha aloqa operatorlarining ma'lum xizmati uchun narxlar ushbu holatda 1 gigabayt mobil internet trafik narxlari haqida ma'lumotlar olinib, ularning o'rtacha qiymati mediana belgilanadi va reytingi kiritiladi. Tahlil uchun internet xizmatidan foydalanish uchun mo'ljallangan tarif rejalari va xizmatlar haqida ma'lumotlar olingan. Bugungi kunda ijtimoiy soha obyektlarini yuqori tezlikdagi internet bilan ta'minlash doirasida ham keng ishlar olib borilmoqda. Bugungi kunda 18373 kilometr optik tolali aloqa liniyalari aynan ijtimoiy obyektlarning 1-choraki uchun o'rnatildi va yetkazdirildi. Axborot texnologiyalari va kommunikatsiyalarini rivojlantirish vazirligi tomonidan so'nggi yillarda xabaringiz bor uzoq hududlardagi joylarda ham islohotlar olib borilayotgani hammamizga yaqqol ko'rinib turibdi. Birgina misol qilib oladigan bo'lsak, Samarqand viloyatiga joriy yil 15 va 16 aprel kunlari prezidentimiz qilgan tashrifidan so'ng axborot texnologiyalari va kommunikatsiyalarini rivojlantirish vazirligi ishchi guruhi tomonidan Samarqand viloyatida amalga oshirilishi lozim bo'lgan ishlar belgilab olindi. Sohaning har bir yo'nalishi joyida o'rganilib, vazifalar belgilandi.
sohaning ustuvor yo'nalishlaridan kelib chiqib, Samarqand viloyatida telekommunikatsiya infratuzilmalarini va raqamli texnologiyalarni rivojlantirish eng ustuvor vazifalari belgilab olindi. Birinchi navbatda 3,7 km ortiq optik tolali aloqa liniyalari quriladi va 134,1 000 raqamli qurilmalar o'rnatiladi. 125 ta qo'shimcha mobil aloqa stansiya bazalarini o'rnatish va 156 ta mavjud tayanch baza stansiyalarini modernizatsiya qilish orqali hududda yuqori tezlikdagi mobil internet qamrov darajasini 82% ga yetkaziladi. Mahalla fuqarolar yig'inlarining barchasida 1100 ta, ya'ni 100% yuqori tezlikdagi internet xizmatlaridan foydalanish imkoniyati yaratiladi. Ikkinchi navbatda pochta aloqa sohasini isloh qilish doirasida Paxtachi, Payariq va Qo'shrabot tumanlaridagi pochta aloqa bog'lamalarini raqamli transformatsiya qilinadi va ularda 15 turdagi elektron hukumat va bank xizmatlari ko'rsatish yo'lga qo'yiladi. Uchinchi navbatda viloyatda IT sohasida yoshlarga sharoit yaratish, kadrlar malakasini oshirish va mutaxassislarni tayyorlash maqsadida Qo'shrabot, Payariq, Kattaqo'rg'on, Narpay va Paxtachi tumanlarida raqamli texnologiyalar o'quv markazlari tashkil qilinadi. 4-chi navbatda tumanlar hokimliklari bilan birgalikda Jomboy, Qo'shrabot, Narpay, Oqdaryo, Pastdarg'am, Samarqand va Toyloq tumanlarida informatika va axborot texnologiyalariga ixtisoslashgan maktablar tashkil etiladi. Ushbu belgilangan vazifalar Samarqand viloyatida axborot texnologiyalarini joriy qilish sohasida asosiy poydevor vazifasini bajaradi. Samarqand viloyatida 2021 yilning 1 chorakida telekommunikatsiya xizmatlaridan foydalanish imkoniyatlarini kengaytirish maqsadida 3,6 000 sig'imli zamonaviy qurilmalar o'rnatilib, umumiy sig'imi 296 mingtaga yetkazdirildi. Shuningdek, 2000 km optik tolali aloqa liniyalari qurilib, umumiy uzunligi 10,1 000 km yetkazildi. Ko'rsatilayotgan xizmatlar hajmini kengaytirish maqsadida telekommunikatsiya transport tarmog'ining o'tkazuvchanlik qobiliyati viloyat markazlarida ham keskin oshirilmoqda. Viloyatdagi 1100 ta mahalla fuqarolar yig'inlaridan bugungacha 752 tasida optik tolali aloqa liniyalari qurildi. Mobil aloqa qamrovini kengaytirish va sifatini yaxshilash maqsadida joriy yilda 46 ta baza stansiyalari o'rnatildi va modernizatsiya qilindi. Natijada hududdagi aholi maskanlarida mobil aloqa qamrovining 99,3% hamda tezkor mobil internet qamrovi 79,2% yetdi. Hozirgi kunda mobil aloqa stansiyalarining umumiy soni 4113 tani va mobil abonentlar soni 2,39 million nafarni tashkil etmoqda. Viloyat bo'yicha aholi yashash maskanlari 100% raqamli televideniya signallari bilan qamrab olingan. Bugungi kunda viloyat bo'yicha jami 212 ta pochta aloqa bo'limlari aholiga pochta aloqa xizmatlarini ko'rsatib kelmoqda. O'zbekiston pochtasi Samarqand filiali tomonidan 2020 yilda jami 10,3 million so'mlik pochta aloqa xizmatlari ko'rsatildi. Aholi interaktiv davlat xizmatlaridan foydalanishda qulayliklar yaratish maqsadida 23 ta aloqa bo'limlarida 15 turdagi elektron davlat xizmatlaridan foydalanish imkoniyatlari yaratildi. Shuningdek, 15 ta pochta aloqa bo'limlarida outsourcing asosida bank xizmatlarini ko'rsatish yo'lga qo'yildi. 5 muhim tashabbus, jumladan 3-chi tashabbus doirasida viloyatning 11 ta shahar va tumanlarida raqamli texnologiyalar o'quv markazlari tashkil etildi. Mazkur o'quv markazlarida joriy yilning o'tgan davrida 978 nafar yoshlar o'qishga jalb qilinib, 386 nafar o'quv kurslarini muvaffaqiyatli tamomladi. Shuningdek, yoshlar daftariga kiritilgan 155 nafar yoshlar va ayollar daftariga kiritilgan 76 nafar xotin-qizlar o'qitildi. Shu bilan birga, viloyatdagi umumta'lim maktablarida tashkil etilgan 1331 ta raqamli texnologiyalar yo'nalishidagi to'garaklarga 38358 nafar o'quvchi yoshlar jalb etildi. 1 million dasturchi loyihasi doirasida viloyatda hozirga qadar 19737 nafar yoshlar ro'yxatdan o'tib, ularning
4935 nafar bitiruvchisi sertifikatını aldı. Bugungi kunda hududlarda olib borilayotgan ishlarga kengroq batafsil to'xtalib o'tishimiz keyingi brifinglarimizda nazarda tutilgan. Hozircha olib borilayotgan ishlar qisqachasi shulardan iborat. Ommaviy axborot vositalari vakillari bilan Axborot texnologiyalari va kommunikatsiyalarni rivojlantirish vazirligi har doim hamkorlikda ishlashga tayyor ekanligini ma'lum qilamiz. E'tiborlaringiz uchun rahmat.